Tegishli ruxsatnomaga ega bo'lmay turib, qurol saqlash va uni sotish qonun bilan taqiqlanadi. Ammo oramizda tegishli tartibni buzishga urinayotganlar ham uchrab turadi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida tegishli huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda 2000 AQSh dollariga o'qotar qurol sotayotgan shaxs qo'lga olindi. Qayerdan keldi bu narsa? Ustam degan ortog'imni shu mashinadan topib qo'ygan edi. Keyin olib bekitib qo'ydi. Shu qatga bekitib qo'ydi. Ortog'im Ulug'beyni uyiga qo'yib turdi, o'zimiz uyiga qo'ya olmaganimiz uchun. Nima qilmoqchi edinglar bu pistoletni? Sotmoqchi edim. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Rustam ismli shaxs yaqin tanishi 1998-yil 5-iyun kuni Toshkent shahrida tug'ilgan Abror ushbu o'qator qurolni noqonuniy ravishda sotmoqchi ekanligi to'g'risida xabari borligi va ushbu o'qator qurol Ulug'bekning uyida saqlanayotganligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Ulug'bek uyidan APS o'qator quroli olindi va xolislar ishtirokida tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, qurol o'q otish uchun yaroqli deb topilgan. Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-moddasi, ya'ni qurol, o'q dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalariga qonunga xilof ravishda egalik qilish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Eslatib o'tamiz, ushbu moddaga binoan jinoyatchi 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Agar fuqaro mazkur moddada nazarda tutilgan buyumlarni o'z ixtiyori bilan topshirsa, javobgarlikdan ozod qilinadi.